burada tarafımızda Lincoln Aviator. Hakiki samolyot. Bu maşinamızı nüce kursatı yapıyoruz. Biz bize fakat yine üyeler buladı. Sotiledigin üyeler. Bugün ise sotiledigin yok ki. Üyge almıştırıledigin maşinanı kursat biramız. Prosta maşinamızdan maşina. Dahşat. Bu maşinin sotu da, eğer hokla gelirler, Toshkent şahsızda kvartiyedeki barter ham kılınadı. Eğer Toshkent'de kvartiyedeniz bulsa, kilişilgen holda maşinanı verip kvartiyedeni almıştırış mümkün. Hop. Videonun oxirigacha tomosha qilamiz. Bu birinchi mashinamiz, yana bir ikkinchi mashinamiz ham bor, Mercedes. Uni ham ko'rsatib beramiz. Videoni shoshmasdan oxirigacha tomosha qilsak, to'liq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Mashinani sotib olish uchun yoki almashtirmoqchi bo'lsangiz, kvartiradagi ekrandagi raqamlarga murojaat qilamiz. Ketdik, hozir bir boshlab boshlaymiz. Dostlar, bu avtomobilimiz 2020 yılda Amerika'da ishlab chiqarilgan bo'lib, O'zbekistonda atiga 5 dona hisoblanadi. Shundan bittasi mana shu bo'ladi, Samarqandda, ya'ni Amerikadan maxsus buyurtma asosida keltirilgan. Bu avtomobilimizga 83 ming dollar pul so'ralyapti yoki kvartiraga barter qilish ham mumkin. Agarda siz bu avtomobilni sotib olmoqchi bo'lsangiz, 83 ming dollarga nimalar kiradi? Hozir shularni sizlarga aytib o'taman. Demak, ko'rib turganingizdek, salonga prosta gap bo'lishi mumkin emas, koja salon. Start stop. Bitta zanjirga qilamiz. Hop, menga eng yoqqan tomon bilasiz nima bo'ldi? Bu yerda skorostlar joylashgan knopkalik. Bu juda ham udobno, misol uchun hozir parkovkada turibmiz, agar D'ni bossak, mana knopkani bitta bossamiz, bo'ldi, ketaveramiz. Вообще oson, play. Dahshat monitorlar bor. Panorama tom. Juda ham katta panorama, 360 gradus kamera, xullas, o'rindiqlik sediniya. Xo'p, do'stlar, bitta proyektni ko'rsatamiz. 11 ming kilometr yurgan, 11890 kilometr ekan. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Hujjatlari top-toza. Kraska ham top toza, xalq tilida so'raganda ko'pchilik mashinani so'raganda kraskasi qanday deb so'rashadi. Bir tomchi kraskasi yo'q mashina. Pultini ko'rsating mana. Pultimiz mana shunday ko'rinishda. Juda ham ajoyib dizayn qilingan. Demak, bu mashinani sotib olish uchun quyidagi raqamlarga telefon qilamiz. 83 ming dollar yana so'z kelishtirib beriladi, bu oxirgi baho emas. Hozir ikkinchi avtomobilimizni obzorini qilamiz. Bizdan uzoqlashmay, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmaymiz.